zikir bilen Allah'ım şu üstümü emeyetken bağlam katta bölgende İmam Buhari dek bolsun, Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf dek bolsun. Farzandını nafaka bilen ta'minlash ham aynen atalarınızın mesleği. Burç vacib ameller hesablanadı. Kur'an'ını o'rgatsin, hadislerini o'rgatsin, halal haramını o'rgatsin, farzandlik burçunu qanday bajarishni o'rgatsin. Tarbiyanın 70% onaning ta'sirida shakllanadi. Agar ayollarga berilganda bormi? Bir haftada xotinsiz qolib ketardik degan edi. Bebismillah emizmagan momolarimiz, onalarimiz yoki emizayotgan paytda Allohni zikr qilib turadigan momolarimiz, libos kiyib olib u yoqdan bu yoqqa aylanadigan opalarimizni tomosha qilib havas qilib emizishmaganda ayollar tomonidan qilinadigan ma'vizalar ayollarga tez ta'sir qiladi. Erkaklarga nasihat yo'qmi? Faqat ayollarga nasihatmi deyshadi? Uzoqqa bormaylik. Hazretini, kızlarını, mavizelerini tinglash orqali ham bu albatta 2 yil emish kerak, eng kamida deyishyapti. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam har bir tug'ilgan bola faqat fitrat, ya'ni sof tabiat ila tug'iladi. So'ng ota-onasi uni yahudi yoki nasroniy yoki majusi qiladi. Bu xuddi hayvonning bus-butun hayvon tug'ishiga o'xshaydi. Siz unda quloq burni kesilganini his qilganmisiz dedilar. So'ngra Abu Hurayra, agar xohlasangiz, bu Alloh odamlarni yaratgan asl fitratdir. Allohning yaratganini o'zgartirib bo'lmas. Ushbu to'g'ri dindir degan oyatni o'qing der edi. To'rtovlari rivoyat qilishgan. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli islom.uz portali kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida Baxtiyor oila ko'rsatuvi dasturimiz mehmoni esa har doimgidek Nozimjon Hoshimjon nomlar. Nomlar dasturda xush ko'rdik. Xush vaqt bo'ling. Bu insonni, aynan musulmonni hayotida juda katta xushxabar. Biz musulmonlar farzandni bir Allohni go'zal ne'mati deb bilamiz. Lekin ularning haqqi, nafaqasi, shular haqida bugun dasturimizda to'liqroq ma'lumot bersak inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina va mavlana Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bandalarga farzand ne'matini ato qilib ularni ko'zini quvontiradigan Alloh jalla va aloga beadad hamd va sanolar va shukrlar bo'lsin. Sizlar muhabbatli oila farzand ko'radigan kishilar bilan oila quringlar. Qiyomat kuni men sizlarni ko'pligingiz bilan faxrlanaman deya marhamat qilgan Rasul akram Muhammad Mustafoga salovat va durudlar bo'lsin. Ammo ba dar haqiqat farzand siz aytganingizdek Allohning ulug' ne'matlaridan biri bo'lishi bilan birga Alloh taoloning bandasiga bergan omonati hamdir. Omonat esa rioya etilishi talab qilinadigan muhim ishlardan hisoblanadi. Va qiyomat kuni banda o'ziga berilgan omonatga qay darajada rioya qilgani, uni asrab avaylagani haqida so'raladi. Farzandni avvalgi ko'rsatuvlarimizda sochini olish, aqiqasini o'tkazish, tanglayini ko'tarish, go'zal ism qo'yish kabi tug'ilganda bajariladigan amallardan keyin farzandni nafaqa bilan ta'minlash ham aynan otalarimiz zimmasidagi burch vojib amallar hisoblanadi. Nafaqa deganda farzandni oziq-ovqat bilan, kiyim-kechak bilan, kasal bo'lsa dori-darmon bilan, ilm olishi uchun kerakli sharoitlarni qilib berish kabilar bilan ta'minlash hammasi nafaqa so'zini ichiga kirib ketadi. Va uy-joy, albatta o'zi yashayotgan joyda farzandi ham birga yashaydi. Mana shu narsalar demak ota tomonidan ta'minlab berilishi kerak. Afsuski keyingi paytlarda ajrimlar yuz bergandan keyin oilalarda er-xotin ajrashgandan keyin bola onasi bilan birga ketgan bo'lsa, uni nafaqasiz tashlab qo'yish, e'tibor bermaslik, hatto o'sha davlat tomonidan belgilab berilgan aliment to'lovlarini ham vaqtida to'lamaslik, turli bahonalar bilan qochib yurish kabilar uchrab turadi, eshityapmiz, guvoh bo'lyapmiz. Bular demak vojib ibodatdan bo'yin tovlash, yuz o'girish, vojib ibodatni qilmayman deb qochishni bir ko'rinish hisoblanadi. Ota ekan, u ota ayoli bilan ajrashdi, ayoli bilan urushdi. Lekin bola hech qachon otaga begona bo'lib qolmaydi yoki bir sobiq farzand degan
atama yo'q. Sobiq ayoli, sobiq eri deyiladi. Avvalgi eri, avvalgi ayoli degan ma'no, lekin sobiq farzand degan atama yo'q. Avvalgi bolasi edi, hozir bolasi emasmi? Yo'q, onasi bilan ajrashgan bo'lsa ham u bola bolaligicha qoldi uni. Qiyomatga qadar bu dunyoda ham, oxiratda ham o'sha bola uchun javob beradigan o'sha ota bo'ladi. Demak, uzr domlar, ajrashsa alamzadalik qilib, uni nafaqadan uzib, bu ya'ni xilof. Xilof bu, shariatga xilof, Allohning amriga, payg'ambar alayhisolamning sunnatlariga xilof ish bo'ladi. Shuning uchun nafaqa mana shu darajada muhim ish ekanligini har bir otalar, go'zal hayot kechirayotgan otalar ham, ya'ni farzandini bag'rida olib tarbiya qilayotgan otalar ham, farzandi onasi bilan ketgan boshqa xonadonda yashayotgan otalar ham his qilishlari kerak. Demak, nafaqasi bu bolani jismoniy, moddiy tomondan ta'minlash bo'ladi. Qornini to'ydirish, sog'lomligiga e'tibor berish, kasal bo'lsa davolatish, demak, uni tanasi, jasadi sog'lomligi o'sib unishini g'amini qilish. Endi shu bilan birgalikda farzandni ruhiy ozuqasini ham berish otaning vazifasi hisoblanadi. Ya'ni farzandga dinini o'rgatish, shariat ahkomlarini tushuntirish, Allohni tanitish, payg'ambar alayhisolat va sallomni tanitish, o'z zoti boborakatga munosib ummat qilib tarbiya qilish ham aynan otani, onani vazifasi hisoblanadi. Ko'proq bu o'rinda otaga mas'uliyat ko'proq yuklanadi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda erkaklarni oila rahbari deb e'lon qilgan. Ba'zi oyatlarda esa namozga buyurishni amr qilgan Alloh taolo. Erkaklarga o'zining oila a'zolarini, farzandlarini namozga buyurishga amr qilib, o'sha bandaning o'zi ham namozda sabrli bo'lishini amr qilgan. Boshqa oyatlarda esa farzandni, ahli ayolini olovdan saqlashni amr qilgan. Uning yoqilg'isi toshlardan, odamlardan iborat bo'lishini bayon qilgan. Hammamiz farzandlarimizni bu dunyoda dunyo oloviga ravo ko'rmaymiz. Ayolimizni ham, o'g'il qizimizni ham, nabiramizni ham tandirda o'choqda yonib turgan olovda yonishlarini aslo istamaymiz. O'zlari yonish yoqda tursin, hatto bir tuklariga olov ulashishini xohlamaymiz. Lekin afsuski, oxirat oloviga indamay topshirib qo'yamiz. Bu dinlarni o'rgatmaslik, ularni komil musulmon qilib tarbiya qilmaslik sababidan mana shunday oxirat oloviga topshirish ko'zga tashlanadi. Savolingizdagi ota-onani zimmasidagi farzandning haqlari qatorida zikr qilingan nafaqadan keyin ularni tarbiyasiga e'tibor berish ham ota-onani vazifasiga kiradi. Biz hozir so'z yuritayotgan bu haq ota-onani zimmasidagi farzandning eng muhim haqqi hisoblanadi. Ya'ni tarbiya haqqi. Ota-onalar meni vazifam faqat buni yedirib ichirish, shu issiqdan, sovuqdan, qordan, yomg'irdan pana qiladigan uyda yashatish, maktab yoshiga yetganda maktab o'quv qurollarini, yangi sumkalar, yangi kitob daftarlar, kiyimlar olib berib maktabga kuzatib qo'yish, ora-orada bir ota-onalar majlisiga borib qo'yish, katta bo'lsa uylantirib qo'yishni o'zi bilan cheklanib qolishadi afsuski. Va holanki farzandni haqiqiy ma'noda uni komil tarbiya qilish, avvalo uni ruhini, ozuqasini berish, ya'ni ma'naviyatini yuksaltirish, dinini o'rgatish, halol haromni o'rgatish orqali tarbiya mukammal shaklda yuzaga chiqadi. Bu eng muhim nuqta. Eng muhim nuqta. Afsuski, otalarda mana shu tomonni o'ylash kam. Keyingi paytlarda o'zimizga ham ko'p murojaatlar bo'lyapti, so'rovlar bo'lyapti. Bolalarini qori qilmoqchi bo'lgan otalar ko'p murojaat qilishyapti. Bu ko'zni quvontiradigan, Allohga ko'p-ko'p hamd usano aytadigan bir holat. Bolamni qori qilmoqchi edim, nima qilsam bo'ladi? Qaysi kitobni tavsiya qilasiz? Nima qilishimiz kerak? Qaysi ustozni masalan oldiga boraylikka o'xshagan savollar. Demak, mana shu g'am har bir otaman degan musulmonning zimmasidagi xayoldagi g'am bo'lishi kerak. Qur'onini o'rgatsin, hadislarni o'rgatsin, halol haromni o'rgatsin, ota-onani rozi qilish yo'llarini o'rgatsin, farzandlik burchini qanday bajarishni o'rgatsin, kattalarga hurmat, kichikka izzat va o'sha ijtimoiy odoblar deb ataladi. Jamiyatda yurish-turish odoblarini o'rgatsin. Uyda qanday, taom ustida qanday, ko'chada yurganda qanday, uyga kirganda qanday, hojatxonada qanday, uxlash oldidan qanday, uxlagan uyqudan turganda qanday, hamma qo'yingchi, hamma odoblarni o'rgatish ham aynan otaning vazifasi hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ummu Salama onamiz radhiyallohu anhoning o'g'illariga, ya'ni Ummu Salama onamiz bilamizki, avvalgi turmush o'rtoqlari Abu Salama radhiyallohu anhu vafot etganlaridan keyin
Keyin baxtiyor saodatli oila bekasi bo'lib payg'ambar alayhisolamga turmushga chiqqanlar. Va tabiiyki farzandlar bilan birga kelganlar. Nabiy alayhisolam uylariga ana shu farzandlardan biri o'sha taomlanishayotgan paytda kichkina bola qo'li tovoqni o'sha laganni uyoq bu yoqlarda kezib yurardi. Shunda payg'ambar alayhisolam ey g'ulom bismillah deb yegin. Oldingdan yegin, o'ng qo'lingda yegin deb amr qilganlar. Ya'ni bolalarga mana shunday tarbiyani berish ham aynan otalarni yoki bobosi ya'ni otani ham otasi bo'lsa, dadam oldilarda men gapirmay deb istihola qiladigan bo'lsa, ota mayli bobolari bo'lsa ham nabiralarga shu ta'limni berish kerak. Chunki taomlanish bu har kuni kuzatiladigan jarayon, har kuni sodir bo'ladigan ish. Demak, eng muhim odoblarni aynan mana shu taomlanayotgan paytda aytilsa, ham yosh bolaning xotirasida qoladi, voqeani usti zikr qilingani uchun. Ham u har kuni qo'l uradigan, har kuni duch keladigan mana shu taomlanish jarayonida o'sha odoblarga amal qiladigan bo'ladi. Mehmon kelganda ham keyin xijolat bo'lib qolinmaydi. Masalan, o'sha o'rgatilgan odobga ko'ra bismillahirrohmanirrohim deb o'ng qo'li bilan oldidan haligi odob axloq bilan tortinchoqlik va uyat bilan taomlanadigan bo'ladi. Ko'chalarda yurganda ham kattalarga salom berishni yoki bo'lmasa salom berganda alik olishni, og'aynlari bilan, do'stlar bilan urushmaslikni, ulfatlari bilan biron urushkasini bildirmay olib qo'yib, o'g'irlikka o'xshagan ishlarni qilmaslikni albatta o'rgatish bu otalarni yoki bobolarni zimmasida vazifa bo'ladi. Domla, shu o'rinda bir mulohaza paydo bo'lyapti-da. Deylik, ota ko'pincha rizq bilan ovora. Ya'ni bu mas'uliyat faqat otani bo'ynidami ko'prog'i yoki onanimi? Bolakay kichiklik paytida toki sutdan chiqib o'zi mustaqil taom yeydigan, hojatxonaga o'zi boradigan bo'lguncha onalari unga mas'ul bo'lishadi. Shuning uchun ham ulamolarimizning ba'zilari tarbiyaning 70% onaning ta'sirida shakllanadi deyshan. Bola tarbiyasida onaning o'rni 70%. Endi bolakay o'zi mustaqil taom yeydigan, sutdan boshqa taomlarni ham yeya boshlaydigan bo'lganda endi otalar, ya'ni tili chiqib o'zi gapirib, o'zi harakat qiladigan bo'lganda otalar endi ko'proq mas'uliyatni zimmalariga olib, ko'proq rioya e'tibor beradigan bo'lishi kerak. Endi o'sha haligi sutlik, sut emadigan go'daklik paytida esa emizikli paytda ham ota rioyasini qiladi tarbiyasiga, lekin baribir bolaning mustahkam suyak shakllanishida ham, ruhi sog'lom ruh bo'lib shakllanishida ham onaning suti bilan o'tadi hamma narsa. Demak, bunda luqmaga e'tibor berish kerak. Onaga olib kelinayotgan taomni halolligiga juda katta e'tibor berish kerak. Bebismilloh emizmagan momolarimiz, onalarimiz yoki emizayotgan paytda Allohni zikr qilib turadigan momolarimiz haqida ko'p eshitganmiz. Telefon tutishmagan deysiz-da. Telefon tutib, Instagramda har xil kiyimlar, liboslar, modalarni tomosha qilib, har xil haligi qimmatbaho kiyim sotadigan, hijob sotadigan, taqinchoq sotadigan haligi do'konlarni mahsulotlarini tomosha qilib, moda o'sha nima deydi, podium deyshadi. Kiygan libos kiyib olib, u yoqdan bu yoqqa aylanadigan opalarimizni tomosha qilib, havas qilib emiz ichmaganda, Allohni zikr qilib emiz ichgani uchun mana Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufga o'xshagan yoki boshqa ulamolarimizga o'xshagan olimlar dunyo yuzini ko'rishgan. Shuning uchun ota olib kelayotgan taomini ayoli ham yeyishini va o'sha yegan taomdan hosil bo'lgan sutni uni bolasi ham emishini hech qachon esdan chiqarmaslik kerak. Va men qanday pulga taom sotib olsam, u pulni qanday kasb orqali topsam, albatta bu aylanib borib bolamni tarbiyasiga, bolamni axloqiga, bolamni qalbiga ta'sir qiladi degan haqiqat bir zum xayollardan qochmaslik kerak. Shuning uchun ham luqmaga e'tibor berish kerak va o'sha avvalgi ko'rsatuvlarimizda aytganimizdek, Abdulloh ibn Muborakning tug'ilishlari uchun otalari qarang qanchalik halollikka e'tibor berdilar. Egasi so'ridan so'ramasdan o'sha o'zlari xizmat qilayotgan bog'ni anoridan uzib yemadilar, tatib ko'rmadilar va Abdulloh ibn Muborak dunyoga keldilar. Mana shu jihatga e'tibor berish kerak. Endi bola sutdan chiqqandan keyin, demak, ko'proq ota hushyorlikni oshirish kerak bo'ladi va onalar ham bejizga biz yaxshi ona tanlash haqida ham alohida to'xtalmadik avvalgi dasturlarda. Chunki ota ko'chada bo'lganda, siz aytgandek, ish joyida bo'lganda, mehnatda bo'lganda uyda ona bilan qoladigan bola bo'ladi. Demak, onalarimiz shunga munosib murabbiya bo'lishlari kerak. Bolasini Allohdan qo'rqadigan qilib tarbiya qiladigan darajadagi murabbiya bo'lishlari kerak. Halollikni o'rgatadigan, ko'chada yurgan otasini kelganda qanday kutib olishni o'rgatadigan, otaga xizmat, otaning roziligini topish qanday bo'lishni o'rgatadigan,
onaga yaxshilik qilish qanday bo'lishini o'rgatadigan, komil musulmon qanday bo'lishini o'rgatadigan bu uydagi qoladigan va tarbiyasining 70% ga ta'sirini o'tkazadigan onalar bo'lishadi. Shuning uchun ham har bir erkak kishi uylangan erkak va uylanmoqchi bo'lgan erkaklar men ko'chada bo'lganimda menga Buxoriyni tarbiya qilib beradigan ayolim bo'ladi. Shunaqasiga uylanishim kerak yoki uylangan bo'lsalar ayolimni shunday ayol bo'lishi uchun men kerakli sharoitni qilib berishim kerak. Buning uchun nima qilish kerak? Ilmini oshirish kerak. Ma'vizalar tinglash kerak. Masalan, ayollar tomonidan qilinadigan ma'vizalar ayollarga tez ta'sir qiladi. Erkaklar tomonidan qilinsa, erkaklar o'zlariga ko'proq nima qilib gapirishadi deb qo'shadi ba'zi ayollar. Yon bosishadi deb turib. Hadeb ayolning ustidagi o'zidan huquqlarini gapirishadi. Ayolning ham huquqi bormikin deb qo'shadi. Erkaklarga nasihat yo'qmi? Faqat ayollarga nasihatmi deyshadi? Deyshadi. Lekin ayollar tomonidan bo'lsa o'sha ma'vizalar o'zimni jinsdoshim tomonidan bo'lyapti. Shunday bo'lishim kerak ekanda, erimni yaxshi kutib olishim kerak ekanda, bolamga tarbiya berishim kerak ekanda, pokiza holatda emizishim kerak ekanda, taomda ham zikr aytib, bismillohni aytib, ixlos surasini o'qib pishirishim kerak ekanda, ustimiz yotganda ham telefonimni yig'ishtirib qo'yib, seriallarni ko'rmasdan zikr bilan Allohim shu ustimni emayotgan bolam katta bo'lganda Imom Buxoriydek bo'lsin, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufdek bo'lsin, Alisher Navoiydek bo'lsin, qalbi pok bo'lsin, niyati toza bo'lsin, islomga jonini fido qiladigan sarkarda yoki bir komil olim musulmon bo'lsin degan niyatda emizish kerak ekanda degan fikrni aynan o'sha otin oylarimizdan yoki bo'lmasam uzoqqa bormaylik hazratni qizlarini ma'vizalarini tinglash orqali ham bu narsani qo'lga kiritsa bo'ladi va bu o'rinda o'sha erkaklar o'sha chaqaloqni bo'lajak Buxoriyni otalari shu sharoitni ayollarga qilib berish kerak. Onasi iltimos sizdan deb qayta-qayta shu iltimosni tayinlab bolamiz shunchaki katta bo'lsa bo'ldi uylantiramiz shu hamma qatori el qatori yashaymizda maz. O'sha o'rtada uzilib qolgan ulamolar silsilasi bizning uyimizda davom etish kerak. Bizning uyimizdan chiqarib biz o'sha ulamolar silsilasini xalqasini ulab xalqini tarbiya qilyapmiz onasi. Shuni bir zum esingizdan chiqarmang. İltimos sizdan deb tayinlab turishni albatta erkaklarimiz amal qilishi kerak. Bot takrorlab, eslab turish kerak. Ayollarimizning ishlari ko'p, yumushlari ko'p bo'ladi. Turli chalg'ishlar bo'lishi mumkin. Qolaversa payg'ambar alayhisolatu vasallam naqisatul aql deganlar. Naqisatul aql degani aqli noqisalar. Bu yerdagi ayollarni kamsitish ma'nosida emas, ular ko'proq himoyaga, ehtiromga muhtoj ekanliklarini zikr qilish ma'nosida. Va ilmiy tomondan ham isbotlandi. Ayollarning miya o'lchami, og'irligi erkaklarnikiga nisbatan biroz yengilroq ekanligi, demak, ilmiy tomondan tasdiqlangan. Shuning uchun ham erkaklar tez unutuvchan bo'lgan, tez hissiyotga beriluvchan bo'lgan, bir eslatib turilmasa, bot-bot takrorlab turilmasa, yodlardan ko'tarilib qoladigan xilqat vakillari bo'lgan ayollarga bu narsani eslatib turish kerak. Albatta, bir do'stimiz aytuvdi-da, nomla. Ya'ni ajrim huquqi erkakka berilganligini erkakka berilganligi uchun hamd aytib o'sha do'stimiz. Yaxshi ham Alloh taolo juda hikmatli zot, bandalarini toqatini biladi. Yaxshi ham bizga bergan, ya'ni shu o'sha hukmni, ajrim hukmini bizga bergan. Agar ayollarga berilganda bormi? Bir haftada qotil siqib ketardik degan edi. Shunday. Bir hazil tariqasida. Qaldomlar juda bir o'rinli narsani eslatib o'tdingiz. Ya'ni Olinaxon Muhammad Sodiqni faoliyati haqida biroz aytib o'tdingiz. Shu o'rinda men ham tavsiya qilardim aynan Bint Sodiq muslimat.uz kanallarini kuzatib borishni. Chunki juda kerakli ma'lumotlarni, ayollar bilan bog'liq juda kerakli tavsiyalarni, juda o'rinli tavsiyalarni berib borishadi. To'g'rirog'i Odin ustozni Qizlarjon degan kitoblari. Man bilimsizlikning shifosi savol degan kitoblarini o'qisalar ham shu ayollar bilan bog'liq masalalarga javoblarni ko'rish mumkin. Xo'p, domla, emizish masalasi. 24 oy. Hijriy qamariy sana bo'yicha 2 yil. Hijriy qamariy bu 24 yilga to'g'ri keladimi shunda? Yo'q, o'sha 24 oy bo'ladi, faqat kunlar miqdori oz bo'ladi. Milodiy sanada 365 kun bo'lsa 1 yil, hijriy qamariy sanada 355-356 kun bo'ladi. Demak, farq bo'lmaydi deyarli. Ha, shunda 10 kun 11 kun farqi bo'ladi. Shunda hisob kitobni kitoblarimizda hijriy qamariy sanadan hisoblanishi, ya'ni shu sana bo'yicha hisoblanishini tavsiya qilishgan, aytishgan va shunday sana hisoblanadi. 2 yil bo'lish kerak emizish muddati.
bu haqda Alloh taolo Qur'onda ham o'zi bayon qilgan, 200 onalar 202 yil davomida emizishlarini. Buni qarangki, olimlarimiz bola suyagi mustahkam bo'lishi uchun, undagi kalsiy miqdori yetarli bo'lishi uchun, ruh ham sog'lom ruh bo'lib shakllanishi uchun, umuman miya faoliyati ham zo'r ishlaydigan darajada aqliy qobiliyati yutuk bir shakllanishi uchun u albatta 2 yil emish kerak, eng kamida deyshapti. Shariatimizda ham aynan 2 yil deb belgilangan va bolani endi birdan sutdan chiqarish qiyin bo'ladi. Bolalar yig'laydi, xarxasha qiladi, kasal bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun 2 yilga yaqinlashganda unga sutdan chiqarishni yo'lini qilishadi. Uni hamma ayollarimiz o'zlari bilishadi. O'sha choralarni qo'llashin, demak 2 yil bo'lmasdan turib 2 yil bo'lay deganda 1 oy, 2 oy, 3 oy qolgandan qadamni tashlab 2 yilda o'sha demak to'liq emizish muddati to'xtatilishi kerak. Na u yog'iga endi taomlanish, non yeyish, boshqa narsalarni iste'molga o'tkazish kerak. Ha. Agar deylik 18 oy yoki 15 oy emizib qo'yishsa nima bo'ladi? Bir qandaydir zarurat tufayli yoki keyingi homiladorlik yuzaga kelib yoki bir boshqa sabab bilan yoki onadagi betoblik tufayli davom ettirish imkoni bo'lmasa yoki bola o'zi mustaqil boshqa taomlarga o'tib, ko'p ham emishni xohlamay qolsa, unda hech qanday zarari yo'q yoki bir monelik joyi yo'q, ertaroq ko'k emizishni to'xtatishni. Shu o'rinda yana bir narsa, emizish uchun ta'minotni qilish ham otaning zimmasida. Ya'ni fiqh kitoblarimizda keladi, jumladan Muxtasar al-Qoya kitobida. Mabodo ona emizishni xohlamasa, o'zini tuqqan bolasini endi shunday ekan, masalan, xohlamayman deydi. Ba'zilar al-Mutoyiba yo'lida aytishadi, figuram buzilib qoladi. Qomatim buzilib qoladi deb. Lekin agar ona haqiqatda ham emizishni istamasa-yu, bola boshqa ayolni ham emaveradigan bo'lsa, o'sha boshqa emizadigan enaga ayolni topish ham otaning vazifasiga kiradi va unga to'lanadigan haq ham ota tomonidan to'lanadi. Endi qarangki, bola onadan boshqani emmayapti. Bu holatda shariat onani emizishga majbur qiladi. O'zini tuqqan onasini yo'q, emizasan, chunki sendan boshqani emmayapti bola deyiladi. Endi o'sha tarbiya qiladigan, emizadigan onasiga haq to'lash, ya'ni haq to'lash deganim o'sha taomini olib kelib berish, boya aytgan nafaqani qilish vojib bo'lgandan keyin bolani o'ziga nafaqa qilish vojibligi turgan bitgan. Ya'ni shak shubha yo'q unda vojibligida. Endi ba'zi bir shariy uzrlar bilan ona emizishga o'zi xohlasa ham man etiladigan o'rinlar bor. Masalan, onaning sutida qandaydir kasallik tarqatadigan virusdir yoki bir toksikoz deyiladi. Qandaydir zararli moddalar ko'payib ketgan bo'lishi mumkin. Bolaga jasadiga xatar. Yoki kam bo'lishi mumkin. Yoki kam bo'lishi mumkin. Bo'lmasligi mumkin. Bo'lmasligi mumkin. Yoki bola onani o'zi yuqumli kasallik bo'lib qolishi mumkin. Ana shu paytda ojiz nihol bo'lgan, jasadi ojiz bo'lgan bolaga onani emiz, onaga bolani emiz deb majbur qilinmaydi, balki boshqa emizadigan ayol topish kerak bo'ladi. Buni ta'minlash ham, buni pulini berish ham, taomini olib kelib berish ham, nima xarajati bo'lsa qilish ham, hammasi uyga olib borib olib kelib qo'yish bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? O'sha bolani otasining zimmasida bo'ladi.